uylanib qo'yib uzoq safarga ketmanglar bolalar. Agar uzoq safarga ketadigan bo'lsangiz, uylanmang bo'lmasa. Bo'lmasam tashlab ketmang, birga olib keting. Yo'qsa uylanmang. Uylanmasam bo'lmaydi, unda ketmang. Ketsangiz ham 1 oyga keting, 2 oyga keting. Keling qaytib. Yillab tashlab ketmang xotinni. Bu gunoh, xotinni tashlab ketish gunoh, mumkin emas. Ikkinchidan, hayotda ko'p eshitib qolyapmiz. Tashlab ketib qolsa, xunuk holatlar bo'lib qolyapti ba'zida. Uni o'zlaringiz eshitgandirsizlar. Shuning tashlab ketmang. Chunki u omonat, Xudoning omonatida xotin. U meni yo dadasini yo katta xolasini omonati emas. Sozmash kuyov bolaga shu turmushga chiqayotgan qiz Allohning omonati. Ursa, so'ksa, xorlasa, xo'rlasa, kamsitsa, unga yillab tashlab ketsa, qiyomatda Xudo mazalarini qochirib yuboradi.